Hormaylar bola. İşte yakunlayveraylik, obedimiz tayyor. Qani? Qoshiqlarni olib asizlar bemalol. Olinglar. Qani so'z ber. Bu usta osh yemayapti ekan. Bahodir usta, shu uzoqdan ko'zim tushib qoldi. Nimaga osh yemayapsiz? Aytchi. Bir kamchilik bo'ldimi? Yo'q. Oling bo'lmasam. Noncha ichi. Bu Bahodir usta nimaga osh yemadi ekan? Boshda biror kamchilik bo'ldimi? Bahodirjon, burun turkani qalinroq beravergin. Xo'p bo'ladi, ustoz. Qalin qilib, chiroyli qilib, hamma yo'g'iga zakonli qilib. Nimaga osh yemading, Bahodirjon? Aytchi, ishtaha bo'lmadi. Yo'qmadimi, o'sha bo'lmasa chiqib qoldimi? Yo'q, yaxshi. Hammasi yaxshi. Nimaga? Qandaydir ishtaha bo'lmadi. Ustoz bugun ichag'an solaylik. Mana hozir xo'jayinga O'zingiz nima qiling? bo'ldi. Hozir aytamiz, salom. Ha usta, chaqirtiruvdingizmi? Ha. Yo'q. Ustalarga, shogirdlarga jichcha avans berib qo'yaylik. Bering. Ish tugaganda olsangiz bo'lmasmidi? Bolalarda ro'zg'orda kamchiliklar bu narsalarga. Ha. Avans berib qo'yaylik. Mayli. O'sha ozgina bor edi, cho'ntagimda o'shani nima qilingchi? $200 ekan. Eplab turinglar shuni. Bo'ladi, shu bularga berib qo'ysam, ro'zg'or ekan. Bo'ldi. Qolganini bitganda gaplashaveramiz. Bo'ladi. Nima bo'ldi? Hozir boshliqdan $200 avans oldim. Onu $50'dan olib turaylik-da. Ro'zg'orda kamchiliklarni qilib, mayda-chuydalarni bitirib turib, ertaga ertaman vaqtliq kelib, vaqti bilan ishni boshlayveramiz. Bo'pti, men ishim zarurroq-da. Ko'rishamiz, Xo'p, bo'pti, mayli. Ertaga vaqtli. Xo'p, ustozmi? Bo'pti. Mana baribir hali o'zbeklar gap bor-ku, o'ldirsa ham osh o'ldirsin deydi-yu. Qani marhamat. Mayli, sizlar bemalol. Ustoz olib bering, qorni ochib ketdi. Ol Bahodir. Bugun ustani ishtahasi zo'ru. Oshimiz yaxshi bo'ldimi bugun? Hoji aka, osh zo'r bo'libdi. O'z qoldingizmi Hoji aka oshdan? Kecha bu ustamizni ishtahasi yo'qligidan yo oshimiz ma'qul kelmadimi deb o'ylab bugun tashqaridan osh olib keldim. O'sha yonimizda Osiyo kafesi bor. Osiyo kafesida mana shunaqangi chiroyli oshlar qilishadi. Agar ma'qul kelgan bo'lsa, men xursandman. Mana Bahodirjon ham ishtahasi yaxshi. Bahodirjon, kecha juda odamni haq qildingiz-da, osh yemasdan. Bugun mana sizni ishtahalaringizni ko'rib, nihoyatda kayfiyatim ham ko'tarildi. Nima bo'ldi o'zi sizga? Hoji aka, odam ichidan o'tganini o'zi biladi-da. Kecha to'g'risi ovqat yemaganimda, ya'ni osh yemagan sabab uyda non bilan choy qo'yganda xolos. Endi o'zingiz o'ylang. Uyda non choy yeb o'tirsa, bu yerda osh to'g'risi o'tmas ekanda. Shuning uchun to'g'risi ishtaham bo'lmadi. Malades. E'tiqodingizga qoyil qoldim. Hayotda sizga o'xshagan mo'min insonlar bor ekan, hali beri qiyomat bo'lmaydi.